Nima qilyapsan bu yerda? Uyda обзор qilishga kelgan edim, Chiq aka. Давай. Uyda обзор qilib ketay. Bo'ldi bo'lsa, давай qilaver. Xullas, aynan sizlar uchun 501 B da ikki xonali Ленинградский проект, menimcha, панельный kvartira 4-etajdan, ходовой lokatsiyadan topib qo'ydim. Ya'ni Toshkent viloyati Angren shahrida zo'r lokatsiyada arzon narxga. Narxi bo'yicha kommentariyada fikringizni yozib qoldirasiz. Bu yerimizda birinchi xonamiz. Operatorimda yana bitta ko'rsatib o'tamiz. Bu yerimizda, do'stlar, ko'rishimiz mumkin. Betroqqa kelamiz. Bu yerimiz koridorimiz, do'stlar. Bu yerimizda mana kiraverish zonamiz. Bu yerimizda, do'stlar, премиальный vannamiz bo'ladi, do'stlar. Qop-qora oppoqqa. Shunday yopib yuboramiz. Bu yerimizda esa, do'stlar, operator betga o'tamiz. Hojatxonamiz bo'ladi, do'stlar, ko'rishimiz mumkin. Bu ham премиальный hojatxonalardan biri. Tepasi menimcha кладовка. Bu yerimizda, do'stlar, ko'rishimiz mumkin oshxonamiz. Oshxonamiz ham kengina 1.76 balkoni bilan birga потолок lari 280 bo'ladi. Batafsil ma'lumotlarni manzil bo'yicha, narx bo'yicha bilish uchun pastdagi raqamlarga aloqaga chiqaveramiz. Naqd sanab olaman deganga arzon qilib berishadi. Reklama bo'yicha ham, batafsil ma'lumotlar bo'yicha ham pastdagi raqamlarga aloqaga chiqib, like, komment, подписка bosib, bizni kuzatishda davom etamiz.